Xo'p, nima gap, bolalar? Avvalambor assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Joninglar omonmi? Ancha vaqtlardan beri videoroliklar olinmadi. Oxirgi videolarda aytib o'tib ketgandim. Tez orada yangiliklar bilan qaytamiz. Ancha dam olaman deb aytgandim, eslaringda bo'lsa. Данный момент balansda 2 million so'm bor. Qo'ldan kelganicha максимальный ko'tarishga harakat qilamiz. Yana bir eslatma, bu joyda sekund turadi boshidan oxirigacha. Bu degani videoni hech qanaqa qirqilgan joylari bo'lmaydi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, 20-30 million so'mgacha ko'tarsak yechamiz degan nima bor. Xo'p, boshlanishidan nimaga kirib ko'raman? Scratch kartga 15 ming so'mdan urib ko'raman 5-10 marta. Пока что bermasa, bu yog'iga ko'tarib ko'ramiz. Bola, yana bir narsa, Telegram kanalidagi jigarlarga tashladim. Tez orada emas, to'g'risi, bu narsani cho'zib o'tirgim yo'q. Redmi 15 ikkita o'zimizni подписчик lar uchun hech qanaqa shart yo'q. Shart faqatgina bitta oddiy. Mana bu joyda Telegram kanalim chiqib keladi. Ziko pastki chiziqcha stavka Telegram kanalimiz bor. Yaxshi bilasizlar, shu joyga obuna bo'lgan bo'lsanglar bo'ldi. Hech qanaqa sharti yo'q. Va undan keyin bundan buyog'iga har hafta ikkitadanmi, bilmayman. Agar aktiv bo'ladigan bo'lsa, haftasiga 10 tadan ham Redmi 15 tarqatamiz jonli efirda. Так, 150 mingdan urib ko'raylik. Gap bilan bo'lib hozir oq olaman. Voy haromi. Mana shunaqa haromiligi tutib qoladida buni, boru chiqaylik bundan. Вообще bermadi, boru tavakkal. Bilmayman, 200 mingdan kristalga nima qilib yuborganim ham sal ishonchliroqmidi deymanda. Вообще bermadi, boru. Ey, nima qilyapti bugun, e? Umuman bermadi-yu. 220 ming beryapti shuncha yeb turib. Ё-моё. 300. 3 koeffitsient degani 300 deyman, miya qayerda yuribdi? Xo'p, yana. Oy, yaxshi, yaxshi. 1 million 20 ming, yomon emas. Qo'shish kerak edi-da shu joyiga. Bitta нормальный qo'shib berganda asal ish bo'lardi. Voy haromxo'r. Yuraydi, ezdi-yu bu. O'yna biron narsa, iltimos. Qizil tushadimi? Tushdi, yomon emas. 300 ming. Так. Bitta qo'sh. Chiqib ketaverish kerak-da, 1.5 ming ko'tarib berganda ham qochsam bo'laverardi ekan bundan. 0.8 berdi. Oy, oxirida berasanmi shuni? Oy jonim, 2.4 million. Assal bo'lsang-da, assal bo'lsang, qizil ham o'ynaydimi? O'ynamadi. Nu mayli. O'ynadi, pastdagi liniya o'ynadi. Assal, assal. Mana bo'lar ekan-u, haromi. 4 million 600 ming so'm bolalar, пример 3 minutning ichida boshida ozgina nima bo'lib ketdi ko'rganinglardek. Nu нормальный, 4 milliondan ozgina oshirib oldim. To'g'risi, agar yeb qo'ysam solmoqchi bo'lib turuvdim. 15 mingdan yana o'ynab ko'ramiz. Bundan buyog'iga bolalar, har hafta aytib o'tganimdek, aktiv bo'ladigan bo'lsa, haftasiga 10 ta, 15 ta, 20 tadan ham telefon tarqatib yuboraveramiz. Данный момент ikkita olingan, uni cho'zib o'tirgim yo'q. Tez orada, unaqa uzoq muddat emas, tarqatamiz va buyog'iga haftasiga ikkitadan telefon o'ynaladi. Просто aktiv bo'linglar bolalar. Mana bu joyda Telegram kanal chiqib keladi. Shu joyga o'tib qo'ysalaring, обязательно jonli efirda tarqatamiz. 150 mingdan olib ko'raman buni. Xo'p. 2 koeffitsient. Bitta, iltimos, faqat 8 ni yoki 10 ni bitta qo'sh. Cho'ta 2 bor. O, jonim, jonim, нормальный. 2 ni bo'lsa ham bersang chiqib ketaman. Voy haromi ochko'z. Yo-mayo, нормальный bergan joyda chiqib ketishim kerak edi. Xato qildim shu joyda. Mayli, hozir ham kech emas, 5 million chiqaramiz. Почти 5 minut, нормальный 5 million so'm ko'tarib oldim. Bo'laveradi bu yog'iga. Harakat qilib ko'ramiz. Mana bunga kirib ko'raymi? 240 dan bosib o'zim kecha. Пример 4 million so'mcha shu o'yinga oq olganman. Bilmayman endi. Berib yuborsa asal bo'lar. 20 ni bittada. Voy haromi. Bitta tushib ber. 10 bo'lsa ham mayli. Chiqib ketaman, сразу irg'iladi. Mana haromini qaranglar, 20 ni oldiga borganni. Shundan keyin bitta bosaman, bermasa suraman 4 bilan. Так, jonim, yomon emas, 5,5. Bitta ber 10 ni. Hech bo'lmasa 10, iltimos. Пожалуйста. Oy, yaxshi, aytganing bo'lib tursa-da, mazzami? Нормальный. Ha, keyin yana bir narsani eslatay, bolalar. Bu o'yinlar qarzga yoki bo'lmasa, как bitta bir qo'polroq qilib aytaman, cho'ntagida bor pulini solib o'ynaveradigan o'yinlar emas, ya'ni tursigacha sotib tikib yuborish kerak emas. Просто так agarda cho'ntagida yo'q bo'lsa ham achinmaydigan pul bo'ladigan bo'lsa, o'ynab ko'ringlar просто так. Masalan, 10 kunda birmi, даже o'zim ham agar yaxshi yutqizib yuborsam, dam olaman bu o'yinlarda. Shuning uchun agar mana shunaqa odamlar bo'ladigan bo'lsa, kirmasliginglarni tavsiya qilaman, chunki yutishdan ko'ra yutqazish ko'p. Juda ham ko'pchilik odam yutqazadi. Hozir почти bizni omadimiz kelyapti именно hozirgi vaqtda. Shuning uchun нормальный ko'tarib oldim. Почти 2 milliondan 6,5 million so'mga ko'tarib oldim. Bilmayman, endi bu yog'iga ham harakat qilib ko'ramiz. 60 ming qancha bo'ladi? 300 ming so'mdan bitta spin. Так. Voy, yomon emas, 1,5 million. Bitta qo'sh. Bitta, пожалуйста, пожалуйста. Mana Wild bilan ulash kerak edi tepani. Berishni bilgan olishni ham biladi. Bu o'yin ham shunaqa 600 ming. Yomon emas, shu ham 300 ming ekan. Harom, o'zimiz summa. 600 ming. Bitta qo'sh. Oy, haromi, mana Wild o'rtani yulduzga nima bor? Ketdi enasini endi. Ko'zi shu o'yinda turqi yoqmayapti-da. O jonim, jonim, 2 million 700 ming. Bitta qo'shib yubor shu joyga. 2 marta podryadiga, iltimos. 200 ming. Voy haromxo'r. Ana 2 million 700 dan keyin qochish kerak degan inamni ko'rsatdi u. Почти 5 million 800, mayli chiqaveraman. Так, undan boshqacharoq o'yinlarni o'ynab ko'rganim sal yaxshiroq. Hozirgi moment. Vampirga kirib ko'raylikmi? Shu o'yin ham bir berib yuborsa asal ish bo'lardi. Xo'p, 160 mingdan 20 mingdan bosib ko'ramiz. Bitta 10 marta qarang. 3 4 5 36 ming, unaqa katta bergani yo'q. 6 7 8 9 10. Tak, 20 ming yana qo'shamiz, 10 marta uramiz. 20 dan keyin yana 20 ming qo'shdim, 10 marta bosib ko'raman. Bermasa u yog'iga yaxshiroq summa bilan o'ynab ko'raman. Tak. O, haromini qaranglar. 24 ming, yana ikkita. Voy yetim, mana shu to'rtlik bir yaxshi o'ynash kerak edi-da bu joyda. 152 ming, давай. Xo'p, endi ko'tarib ko'ramiz 140 mingdan. Bitta qo'shsa asal ulardan u. Tushib beryapti-yu. Mana u taxtacha bilan emas, boshqacha narsa bilan tushish kerak-da uning uchun. Eng arzon yetimchasi mana shu taxta bo'ladi. Yo-mayo, 800 ming. Qo'shgin, iltimos. Ikkili, hech bo'lmasa o'rtaga bitta bo'lib tushib ber. Yaxshiroq narsalar bilan. Yuray deydi, 560 ming. Oy, 1 million 800. Yaxshi. Bitta. Ikkili bo'lsa ham qo'shib yubor. Shu bitta bergandan keyin keyingisini qo'shishi sal qiyinroq bo'lyapti. Bilmayman. Yo menga bermayaptimi? Jonim, 1,5 million yana bitta aylanadi. Qochamiz endi issig'ida. Oy, yaxshi, 800 ming. Mayli, 8 million почти. Нормальный bolalar. 10 minut ichida почти 8 million so'm. Cho'tki bo'laveradi. Xo'p, Dice'ga kirib ko'ramiz. 300 ming, 400 ming foydani qilsam, сразу turaman bu o'yindan. Xo'p, 100 ming so'mdan urilgan, 200 ga bitta ko'tarib ko'ramizmi? Yo'q. 100 mingdan uraveramiz. Сразу 11 ga 11 chiqdi-yu. 100 yedim. Yana ничья berdi. 200 ko'tarib ko'ramiz. Ё-моё. Hop, bitta qo'sh. Voy harromi. Kutib turgan ekan bu meni kirishimni. Hop, bitta bermasa qiyin. 400 ming. 200 dan uraveraman mayli. Что-то ko'ngil tortdi mana shuni bermasligini. 400 endi ko'taraylikchi. Hop, bitta qo'sh. Yomon emas, yana bitta, пожалуйста, chiqib ketaman, iltimos. Yomon emas, asal. 8 million 700 ming so'm. Bo'laveradi. Почти 11 minut bo'pti. Нормально ko'tarib oldim. Так. Mana bunga ham kiraylik. Kecha mana shu o'yindan ham yeb olganman. Пример o'zi 2 million 2 million qilib 4 marta solib ko'rdim, o'xshamadi. Почти 8 millioncha oqib oldim kecha. Shu o'yindan 4 million oqdim, mana nimadagi o'yindan ham 4 million so'm oqib oldim. Scratchdan ham oqdim, bilmayman, kecha вообще yeb berganman dangira dungur qilib. Op. Oy, X qo'yish kerak edi, yaxshiroq kerak edi-da bu joyga. Так, 200 mingga o'yna. Torg'iz ketdi. X. Yaxshiroq X ber, 30 ming. X. Iltimos. Oy, yaxshi. Ko'kam ketdi. X qo'sh. Qo'sh X harom. Слива ham ketdimi? Yo'q, mayli. 1 million 100 ming berdi. 5 ta spin bor, 1 million 300 ming foyda buyog'i. Oy, harom. X qo'shish kerak edi hozirgi почти 100 ming. Banan. Ay, haromi 64 mingga tushasan, mana 100 mingga tushmaysanmi? Так. Hop. Yomon emas, X qo'sh shu joyga ham. X iltimos, слива ham ketdi. X haromi uzum. O jonim 200 ming. Oy joningdan 24 million. Mana senga 5 million 700 ming so'm. Почти 13 million. Enasini ko'rsatib yubordik bolalar bugun. Kecha yedim, bugun qoqib olib chiqyapman. Нормальный. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Почти 14 million. Ko'z tegmasin. Yomon berdi lekin boru. O'yinga kiramiz. Tak. 120 20 ga, bunga 7 ga uchalosiga tikdim. 7 10 20 ga. 7 10 20 iltimos. Yo'q-mayo 5 tushganni qaranglar. Пожалуйста, пожалуйста, bitta 20 ber. 7 berdi. 13 million. Почти o'zimiz summada turibmiz, 100 ming foydada. Так, 20 yoki 10, 20 yoki 10 iltimos berib yuborgin. Yana 7 berar, qarab turinglar. 7 7 dan boshqa ber faqat. 7 bersang ham mayli, faqat ber. Shuni ham bermadi, 7 ga yaqin tushdi. Miyani o'qiydimi bu harromi? Bir yarim million oqib oldim mana, yengil kirib. 20 kerak edi-da, jigar. 20, 20. Ikki yarim million bilan chiqardimda, bitta berib yuborsa bo'laverardi. Bu ham bermoqchi emas, chiqaylik bundan. Cho'ta yoqmayapti turq. Tak, mana u harromi birinchida turibdi, Storm вообще o'ynamanglar shu o'yinda, mana birinchida turganda. Harromxo'r o'yin ekan. Shu o'yinga kirib ham yaxshiroq oldim. Bir marta 4 million soldim, orqasidan 2 million soldim, yana 4 million soldim. Ko'k tiyin olganim yo'q, mana harrom birinchida turgan. Вообще yetimcha ekan. Iloji bo'lsa mana shu Telegramga o'tgan vaqtda ham mana shunaqa strategiyalar bo'lsa yozib qoldirsanglar, может mana men sinab ko'raman. Masalan borda hozir o'ynab yurgan odamlar shu o'yinlarning ichida, kimlargadir foydam tegadi. Tak, 2x bor siradi. Bitta 10. Ikkita olmacha bilan. Oy, yaxshi, 600 ming. Bitta 5 ni qo'sh hech bo'lmasa. 240. Bitta olma hech bo'lmasa. Nima, 4 ham bermayapti bu. Yomon emas, 1 million 200 ming bitta, 5 yoki 4. Ya torg'iz xatoda 70x mikin shunaqa torg'iz xato, 4 ham bermayapti bu. 5x yana aylanib aylanib mana shu olmaga tushyapti, ko'ryapsizlarmi? Haromxo'r. O jonim, 1 million 400 ming. Bitta qo'sh yana, iltimos. 4x bo'lsa ham qo'sh. 2 berdi. 5 bo'ldi, onasini emsa. 14 million o'tkazib oldim. Почти нормально. 16 minut. Почти 15 million so'm. Bo'laveradi. Tak ozgina u yoq bu yoq qilib ko'ramiz. Почти yaxshi ko'tarib oldik hozir. Qaysi mana Olimpiyaga kirib ko'rayman. Mana u lekin bugungi mana shu ana Candy Fest'dami gap so'z bo'lishi mumkin emas. 6 million berdi. Kecha 4 million yo'qdi. 2 million so'm foydasi bilan bugun berdi. 750 800 mingdan olib ko'ramiz qani. Bergisi kelib ketsa bu ham yaxshi berib yuboradi Olimpiya. Keyin telefon temasiga kelamiz. Yana bir narsani aytaman bolalar, bundan buyog'iga ko'paytiramiz, haftasiga 20 tagacha tarqatamiz. Bitta odamga mashina berganda yoki biror narsa podarka qilganda men o'ylaymanki, 30 ta, 40 ta, 50 ta telefon olib turib hamma podpischilarga bergan yaxshiroq deb o'ylayman. Ну, o'zingizlar bilasizlar. Oy 3x bilan boshladi. 5 yomonmi? Nima demadinglar bolalar? Agar kattaroq konkurs qiladigan bo'lsanglar, 50 qiladigan bo'lsak, 50 ta, 60 ta telefon olamizda, просто o'zimiz podpischilarga tarqatamiz. Shuning uchun Telegram kanalga обязательно qo'shilib qo'yinglar. Tak 16 ta spin i bu joyda 8x ham bor. Tak. O'ynaversa yomon emas. Ko'k tushdi. 10x bilan почти 15 ta spinimiz bor. 300 ming so'm berdi hozircha, yomon emas. 800 mingga olingan. Menimcha zo'r bu. Sariq. Oy, sariq ikkita. Asal boshlandi. Bor, ikkita uzuk bo'laveradi. 16x 14 ta spinimiz bor, 217 ming so'm. Bugun bu o'yinlar вообще asal berdi bor-ku. Soat 2 bolalar, mana shunaqa uyqu yo'q. 2 ga o'xshab kechasi bilan mana shunaqa dingir-dingir hammada shu-yu. O'ynab yurgan odamda shu, mana shunaqa uyqusini, odamni halovatini olib qo'yadi-da bu o'yinlar shunaqa. 2 soat. 746 ming, 10 ta spin bor. Bu yog'iga qo'shib bergani foydamiz. Oy, X ber, пожалуйста. X tushmadi. Sariq. Sariq, sariq, sariq. O'ynadi. Qizilmi, X mi tush? Bu yog'iga X tashlamay qo'ydi bu harom. Tashlayapti, o'ynamayapti. 5 ta spin. Yo-mayo. O'yna, 21 X bor. Voy haromi. Oxirida sariq ham ketdimi? Ketdi, 50 ming. Jonim, normalniy. 25 x ga 63 ming, 1 million 580 ming. Asal 2 milliondan oshiqroq summa bilan chiqdim. Tak, 2 million 350 ming, 15 milliondan ozgina oshiqroq summa normalniy bo'laveradi. Primer 20 minut bolalar. Tak. Hop. Qaysi o'yinni o'ynab ko'rsam ekan bor-ku. Miyalar ham lucky kartdan yaxshi bersa berib yuboradi. 120 ming qizil sraz g'ishtdan tushdi, yana g'ishtinga. Tak chilliga, qoraga, normalniy 480, yana bitta qora. Oy, yaxshi. Yana bitta qora. Bitta bersa dang'ratib yuboradi, podryatiga qo'shdi bu ham. Sersa tak 240 ming bilan bitta sersa. Chilliga. Sersani bossam chilli, buni bossam u tushyapti. Chilli qora. Yomon yasadi lekin bor-u. Buni qaranglar, sersani bosyapti, qora tushyapti. Yo-mayo, yomon itardi-yu bu. Chilli. Chilli вообще bermadi. Chilli bor, yana bitta chilli. Qora. Xullas bor-u, yeb oldim, haromxo'r. Hey, Burning Hotni o'ynab ko'raymi? Burning Hot berib yuborsa kerak menimcha. Issig'ida qochdim o'yindan. 120 mingdan. Shu turishda aylantiraveray, qani. Так. 2 7 2 koeffitsient. Yomon emas, 240 ming, mayli. Voy! Ananasni o'ynatish kerak edi. Yomon yasayapti bu. Ey, haromi. Nechi bu? 2 ekan bu ham. 3 koeffitsiyentmi? 3 koeffitsient yomon emas. Yana 3 koeffitsient. Yo'q, yo'q, mana bu tepada 7 ham o'ynadi. 5 koeffitsient bo'ldi. Tak, bitta qo'shing shunga. 15 millionni ozgina o'tkazib olay, o'zimning pulimni qaytarib olay. 2 berdi. Yomon emas, asal bu, asal 1 million 600 ming. 7 nima tepadagini o'ynatib berdi. Hop. Uzum ham bor, asal, gap yo'q, 640 ming. Olma yana bor. Mana shunaqa bersa bir dang'irataveradi. Yana bor tepadagi gilos 960 ming. Hop. Qo'sh, harom. 180. Qochish kerakmidi deymanda shu joyda. Deb berilib ketdim. Yomon emas. 1 million 80 ming. Pastdagi giloschani o'ynatdi. Xullas 15 gacha bosib ko'ramiz. Bo'lmasa chiqib ketamiz. Tak. 2 berdi. Yana 2 marta bosib ko'raylikchi. Oy, 3 koeffitsient. 15 gacha o'ynaladi. Aytdim, 15 ta uyog'iga chiqib ketaman. 100 talik chiqib ketaman. Bittami? Yo'q. Bo'ladi shu. Chiqib ketaveraman. Hop, ha, shu joydan davom etamiz. Tak. Chiqanaqa nima bo'lmadi. Prosta ham bu tepada ko'rdinglar, недостаточно места deb chiqdi. To'g'risi bu telefonda faqat mana shunaqa o'yin o'ynayman. Videolar tiqilib ketadi, to'g'risi o'chirmayman. Qol bu qachonga bir eski yegan asab buzarli bo'lgan videolar ham bor. O'chirmayman вообще. Hop, 15 dan o'tkazib oldim. Scratchga kirib ko'ramiz. 150 mingdan urib ko'raman. 2 bilan boshladi. Tak. 2 yana. Hop, o'zimiz summada paka bitta berib yubormasa 2. Пожалуйста, iltimos biron narsa qo'sh. Xullas 1 million yeb oldim, bundan chiqaman. Turki yoqmadi shu o'yinda bor-u. Undan bu joyda mayda 98 koeffitsiyentli o'yinda o'ynab ko'raman. Tak. 98 ni ushlab ko'raylikmi? Boshlanishdan mana maydalarda bosaylik-da. 158, 138. Tak, yana 155. Yana 2. Xirromxo'r, 116. Yana mana shu maydaroq koeffitsiyentlarni boshida bosib yuboramiz 5-10 marta. Tak, 119. Bu yog'iga davay nima qilamiz? 100 ming yo'g'i, 100 ming ko'p. 50 mingdan boshlaylik, chiqaning. 98. Har 3tada 5 ming qo'shib ko'raman. 2ta, 3ta. Bratan, пожалуйста, bitta поддержка qiling. 98. Yana. Hop. Bitta qo'shmasa qiyin ekan. 78, 60 ming. 98. Kelsa ham o'zi 6 million keladi-da. Berib yuborsa agarda. Haromi. 65 ming. 6,5 million uchun iltimos. Bir ham chiqadimi? O jonim, jonim, yaxshi, yaxshi. 6 million 370 ming, normalniy, почти 20 million bolalar. Cho'tki ko'tarib oldik. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Примерно 25 minut vaqtim ketdi. Ba'zida 2 million, 2 milliondan 5-6 martalab ham sovuraman. Hozir lekin bittada o'xshab berdi, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bilasizlar, bizda solingani ham hamma narsa ko'rsatiladi. Нормально 20 million so'mga ko'tarib oldim. Shuni cho't to'g'ri qilib qo'ysak, nima demadinglar? Xo'p, haromiga kiramiz. 300 mingmi? To'g'ri qilib turib bitta yechamiz. Tez orada, bolalar, cho'zib o'tirgim yo'q. Tez orada ana ikkita telefonni просто так o'ynayveramiz o'zimiz подписчик larga. Так, 260, 354, 400, bitta qo'shing, iltimos, boyim. Asal. Boy o'zingizda 20 million, bolalar, нормально. 20 million 343 ming. Bo'laveradi. Unga kiraman. Yana ozgina deydi-da, qaranglar, nafs shu. Bersa ham shu, oy, 4 koeffitsient. Bitta qo'shing, boyim. 2 million bo'lsa, shunday kupon qilib qo'yaman dedim-da, bir 10 koeffitsiyentlik. Shu Telegram kanalda ham, bolalar, mana shunaqa kuponlar ham tashlab turaman. 2 million pul bo'lsa, bitta 10 koeffitsiyentga urib qo'yamiz. Bu yog'i tavakkal. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. O'tib qo'ysanglar. Ey, haromi. Ey. Haromilik qilmagin endi oxirida. Bitta qo'sh, xohlaganingni 10 bo'lsa ham. Mana uni qaranglar, ikkita 30 da chiqib bermas, chiqib bersa zo'r bo'lardi-da shu. Voy haromi. 300 mingdan urib ko'raychi 3 marta. Bermayapti bu. Yo-mayo, seni kuponingga uray. Voy haromi. Nima qilyapsan? O, yaxshi, yaxshi bo'ldi. Sal qoldi, bolalar, oxirida ko'rdinglar. Xo'p, bolalar, jigarlar, o'zimizni Telegram kanalga o'tib qo'yinglar, обязательно aytib o'tdim bu narsani. Shu joyda jonli efirda tarqatamiz. Bundan buyog'iga har hafta shunaqa o'yin bo'ladi. И umrbodga. Если biz shu joyda mana bormanmi? Umrbodga mana shunaqa telefon tarqataveramiz o'zimiz подписчик larga и berganimiz yo'q, kim yutdi, обязательно hamma narsa ko'rsatiladi. Xo'p, videoni shu joyda yakunlayman. Hammanglarga rahmat. Почти buni yutgan chiqarganimni ham обязательно tashlab qo'yaman, bemalol Telegramda ko'rsanglar bo'ladi. Hammanglarga rahmat. Xayr, sog' bo'lasizlar.